Endi tangimiz x katta yoki teng bir tengsizlikni yechishni ko'rib chiqamiz. Bu yerda tengsizlik qat'iy bo'lishi mumkin. Ya'ni mana bunday ko'rinishda bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa teskari tomonga bo'lishi mumkin. Chi yoki teng yoki teskari tomonga qat'iy bo'lishi mumkin. Demak, to'rt xil ko'rinishda tengsizliklar qanday yechiladi? Shuni ko'rib chiqamiz. Buni biz yechishni dastlab birlik aylanalar yordamida yechamiz. Mana bu yerda birlik aylana rasmda birlik aylana tasvirlangan. Birlik aylananing mana bu x o'qidagi bir nuqtadan aylanaga urinma o'tkazilgan, boshqacha qilib aytganda x teng 1 to'g'ri chizib o'tkazilgan. Bu to'g'ri chizig'i mana y o'qiga parallel to'g'ri chizig'i bo'ladi. Bu ko'rinishda tengsizliklarni yechishda aylananing o'ng yarim aylanasi muhim rol o'ynaydi. Mana bu yerda biz o'ng yarim aylanani a s bilan belgilaganmiz. A s yarim aylana muhim rol o'ynaydi. Ya'ni aylananing yoyi, a s yoyi muhim rol o'ynaydi. Va buning uchun tengsizlikni yechish uchun dastlab qanday ishlar tartibini keltiramiz. Birinchi ish y teng ildiz ostida 3 to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Bu x o'qiga parallel to'g'ri chizig' bo'ladi. Y o'qini ildiz ostida 3 nuqtada kesib o'tadi. Bu to'g'ri chiziq mana bu urinmani ham aniq bir nuqtada kesib o'tadi. Bu nuqtani koordinatalar boshi bilan tutashtiramiz. Ne tutashtirdik? Endi bu to'g'ri chiziq mana bu nur deyishimiz ham mumkin, uni tutashtirdik. Aylananing mana bu AS yoyini ikkita yoyga ajratyapti. Kelinglar mana bu nuqtani B bilan belgilaydik. İkisi yoyga ajratyapti. A B yoy va B S yoy. İkisi yoyga ajratyapti. Ana ikinci qadamda biz berilgan tengsizlikni yechimiga olib keluvchi yoyni tanlaymiz. Qisqacha qilib men yoyni tanlaymiz deyman. Yoyni tanlaymiz. Mana qaysi bir yoy yechimga olib keladi? A B yoymi yoki B S yoymi? Shuni ikkalasidan bittasini tanlaymiz. Va mana bu BS yoyining birorta nuqtasini olib koordinatlar boshi orqali undan to'g'ri chizib o'tkazaylik. Mana masalan, yana o'tkazdik. Mana birorta yoy nuqtasini tanlab. Agar mana burchakni x bilan belgilasak, u holda burchak tomoni mana bu urinmani mana bu nuqtada kesyapti. Bu nuqtaning ordinatasi tangens x ga teng bo'lardi. Ya'ni mana bu nuqtaning ordinatasi mana x ga mos keluvchi mana bu nuqtaning ordinatasi tangens x ga teng bo'lardi. Mana ordinatasini biz tangens x ni x bilan belgilab qo'yamiz. Tangens x. Xo'p, demak, mana bu yoyni nuqtasini olib to'g'ri chizib o'tkazsak, mana bu nuqtaning ordinatasi ildiz ostida 3 dan katta bo'lar ekan. Bizda ham aynan tangens x ildiz ostida 3 dan katta bo'lishi kerak. Bu degani, mana yoyni tanlaymiz dedik, yechimga olib keluvchi yoy BS yoy ekan. Tanladik. B, S, yoy. Agar mana bu yoyni olsak-chi, u holda unga mos keluvchi yoyni birorta nuqtasi orqali nuqta olib to'g'ri chizib o'tkazsak, u holda mana bu burchakka mos keluvchi burchakni tangensi mana bu nuqtaning ordinatasi bo'ladi. Tangens x ga teng. Bu manfiy bo'ladi. Mana bu tomonda oladigan bo'lsak, baribir ildiz ostida 3 dan kichik bo'ladi. Demak, ildiz ostida 3 dan katta bo'lishi uchun, demak, mana bu yoyni tanlashimiz kerak ekan. Xo'p, biz yoyni tanladik. Endi 3-chi qadamda yechimni yozamiz. Yechimni yozamiz. Xo'p, endi yechimni yozish qoldi, xolos. Demak, endi BS yoyini yozamiz. Buning uchun dastlab mana B nuqtaga mos keluvchi mana burchakni topamiz. Alfa burchakni topamiz. Alfa burchakni qanday qilib topamiz? Alfa burchak arktangens ildiz ostida 3 ga teng. Alfa teng arktangens ildiz ostida 3.
Cadvaldan bizge malum, artangens ilizosu da 3, pi taksım 3 keteyim. S nokta geçi, S nokta ge, pi taksım 2 burçayı maskeladı. Demek bu B nokta ge maskele uçu burçak, S nokta ge maskele uçu burçak, pi taksım 2. Şimdi B'den S geçe. Yani alfadan pi taksım 2 geçe. Alfadan yürü teyni bilgisi var. Alfanın yanında teyni bilgisi buladı. X küçük pi taksım 2. Pi taksım 2. Artangens pi taksım 2'de tangens x pi taksım 2'de anıklanmagan. Şu sebebi bana bir yerde s nokta çıkar varılgan. Pi taksım 2'ye maskele uçu s nokta çıkar bir varılgan. Hop, yani biz bitti aralığını taptık. Marabit ensizliğini kanatlantır uçu bitti aralığını taptık. Yani onun barcha yechimlarini topish uchun bu tengsizlikni o'ng va chap tomonlariga kapi qo'shamiz. Qo'shuv kapi. Tengsizlik yechildi. Mana bu tengsizlikning yechimlari quyidagi oraliqlardan iborat ekan. Bunda k butun sonlar to'plami z ga tegishli. Endi alfani o'rniga pi taksim 3 yozib qo'yamiz. Pi taksim 3 qo'shuv kapi kichik yoki teng x kichik pi taksim 2 qo'shuv kapi. K tegishli z. Shunday qilib, tengsizlikning javobi quyidagi oraliqlar ekan. Bunda k butun sonlar to'plami z ga tegishli. İkinci tengsizlikni ko'ramiz. Tangens x kichik izosda 3 dan. Bunda ham qilinadigan ishlar. Birinchi y teng izosda 3 to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Mana o'tkazilgan. Yoyni tanlaymiz. Mana bu nuqtadan koordinatlar o'qib bilan tutashtirdik. Mana ikkita yoy hosil bo'ldi. BC yoy va AB yoy. Endi qaysi birini olamiz? Tangens x birinchi misolimizda izosda 3 dan katta edi. Katta bo'lsa mana bu yoyni olardik BC. Agar kichik bo'lsa, u holda biz AB yoyini olamiz. Xo'sh, shunday qilib yoyni tanlaymiz. AB yoy bo'lar ekan. Yoyni tanlaymiz. Yechimga olib keluvchi yoy AB yoy ekan. Tanladik. Endi B nuqtaga mos keluvchi burchakni topamiz. Birinchi misolda topgan edik mana pi taksim 3 ga teng. Xo'p, endi AB yoy A nuqtaga mos keluvchi burchak qaysi burchak? Unga mos keluvchi burchak minus pi taksim 2. Tangens x minus pi taksim 2 da aniqlanmagan. Shuning uchun mana bu yerda A nuqta chiqarib yuborilgan. Xo'p, shunday qilib minus pi taksim 2'den alfaga çekeyim. Quyidagi tengsizlikni yazamız. Minus pi taksim 2'den x küçük yoki. Bir de kat'i tengsizlik demek bir de ham kat'i tengsizlik bo'ladi. Küçük alfa. Biz hazır bitti aralığını yazdık. Yani bu tengsizliğin yeşimini yazış için barcha yeşimlerini tapış için o'ng ve chap tomonlariga kapi qo'shamiz. Plus kapi, plus kapi. Tengsizlik yechildi. K tegishli z ga. Endi faqat alfani o'rniga pi taksim 3 yozib qo'yish qoldi xolos. Ha, yozib qo'yamiz. Demak, bu yerda minus pi taksim 2 ni oldinga chiqarib yozing. Plus k pi kichik x kichik pi taksim 3 plus k pi k tegishli z ga. Shunday qilib ikkinchi tengsizlikning javobi mana bunday oraliqlardan iborat ekan. Bunda k butun sonlar to'plami z ga tegishli. Va bu yerda yana bir narsani ta'kidlab aytishimiz kerak. Masalan biz hozir A, B yoyini oldik. Agar birlik aylanani oladigan bo'lsak, bizga quyidagi yoy ham yechimni beradi. Masalan mana buni davom ettiradigan bo'lsak, agar A, B yoyiga pi ni qo'shsak, masalan B ga pi ni qo'shsak, mana bu nuqta hosil bo'ladi. A, B yoyini nuqtalariga pi ni qo'shsak, mana bu yoy hosil bo'ladi. Mana bu yoy ham yechimni beradi. Mana bu yoy ham yechimni beradi. Lekin agar mana k o'rniga 1 oladigan bo'lsak, k o'rniga 1, ya'ni minus pi taksim 2 qo'shuv pi, pi taksim 3 qo'shuv pi ni oladigan bo'lsak, mana bu yoyni hosil qilamiz. Mana bu yoyga mos keluvchi burchaklarni hosil qilamiz. Umuman olganda biz bu yoyni topishimiz shart emas. Biz mana shu formula bilan biz
mana shu tengsizlikning barcha yechimlarini hosil qilamiz. Xo'p, navbatdagi tengsizlik tangens x katta minus 1.5. Bu halda qilinadigan ishlar tartibi yana xuddi yuqoridagidek. Birinchi y teng minus 1.5 to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Minus 1.5. Bu son manfiy bo'lganligi sababli, demak y o'xini manfiy tomonga kesib o'tadi. Mana bu minus 1.5 nuqta. Urinma bilan mana bu nuqtada kesishyapti. Koordinatlar boshini mana shu nuqta bilan tutashtiramiz. Mana tutashtirdik. Mana burchakni alfa bilan belgilaymiz. Alfani topamiz. Alfa teng arc tangens minus 1.5. Minus 1.5. Minusni oldinga chiqarib yozishimiz mumkin. Minus arc tangens 1.5. Arktangens 1.5 jadvalda yo'q. Shu sababli mana shunday ko'rinishda qolaveradi. Xo'p, endi mana bu to'g'ri chiziq aylanani mana bu nuqtada kesib o'tyapti. Mana shu nuqtani B bilan belgilaymiz. Demak, 10 yarim aylana ikkita yoyga ajralyapti. A B yoy va B C yoy. Endi qaysi biri yechimga olib keladi? Yoyni tanlaymiz. Tengsizlikka qaraymiz. Minus 1.2 dan katta tangens katta tomonda turibdi ekan. Katta tomonda turgan bo'lsa, unda biz yuqoridagi yoyni olamiz. Ya'ni BC yoyini olamiz. Demak, yoyni tanlaymiz dedik. Bu yerga biz BC yoyini yozamiz. To'g'ri chiziq chizdik, yoyni tanladik. Endi yechimni yozamiz. BC yoyga mos keluvchi burchaklarni yozaylik. Alfadan pi taqsim 2 gacha. Alfadan hop tenglik qat'iy tengsizlik. Tengsizlik qat'iy tengsizlik. Shu sababli bu yerda ham qat'iy tengsizlik. Kichik pi taqsim 2. BC'ga mos keluvchi mana bitta oraliqni yozdik. Endi tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun buni ikkala tomoniga k pi qo'shamiz. Birdaniga alfani o'rniga mana buni yozib quyidagini hosil qilamiz. Minus arc tangens 1.5 qo'shuv k pi kichik x kichik pi taqsim 2 qo'shuv k pi. Har doim pi taqsim 2 minus pi taqsim 2 ni oldida qat'iy tengsizlik bo'ladi. Bu yerda mana qat'iy tengsizlik bo'ladi. Endi alfani yonidachi alfa bilan x orasida bu tengsizlikka bog'liq. Agar tenglik belgisi bo'lsa, bu yerda tenglik belgisi bo'ladi. Qat'iy tengsizlik bo'lsa, bu yerda ham qat'iy tengsizlik bo'ladi. Shunday qilib, mana bu tengsizlikning javobi mana bu oraliqlardan iborat. Bunda k butun sonlar to'plami z ga tegishli.